Hi girls, get ready with me to the airport. Bilasizlarmi, poyga ketyapman Washington DC-ga. Hozir hammasini sizlarga boshidan aytib beraman. Gruzinskaya kuxnyani sog'inib qoldim. Ближайший ресторан грузинской кухни бу Washington DC-да. Shartta bilet oldim Washington-ga. 1 soatlik uchish mani shtatimdan. Mashinada bo'lsa g'ijatda 5-6 soat. Xullas Washington-ga o'zimga ketyapman qizlar. O'lib ketsin dedim de bilet oldim. Pul baribir onasiga kirib ketadi, o'zimga ishlatmasam. Qatlagadir yo'q qilib yuboraman. Borib, aylanib, yaxshi ko'rgan restoranimda ovqatlanib, yana shu kunning o'zida qaytib kelaman. Men shunaqangi juda ham spontanni odamman. Bitta narsa kalamga kelib qolsa, shap etib kalamga kelib qoladi, shap etib qilib ketaman. Har bitta joyga ko'chishim, har bitta davlatlarga-da, shunda kalamga ertalab uyg'onganman, kelib qolgan, vse, o'sha yerga ketaman, shu ketib o'rganman. To'g'ri, mana shunaqa hayotim mani. И har doim eng esimda qoladigan narsalar mana shunaqangi spontanniy narsalar. Даже 60 ga kirsam, nasib qilib 60 ga kiray. 60 ga kirib o'tirsam, o'sha 31 yoshimda o'tirib bir kunda Washingtonga prosta ujinga borgan edim deb eslayman shu kunlarni. E'tibor berganmisizlar, hayotingizda doim mana shunaqangi anaqangi crazy narsalar esingizda qoladi ko'proq. Ana nimasiz, burun qilmasdan qatlagadir borib, otel qidirib yurganlarim esimga tushadi. Burunsiz prosta ketib o'rganmanda. Joy bo'lmagan, keyin otellar qidirib, bitta undan ham zo'ri chiqib qolgan, bron qilganimdan ko'ra arzonrog'i va yaxshirog'i chiqib qolgan. To'g'risi aytmoqchi bo'lganim, doim uni planlashtirmasdan bir narsa qilsanglar, bir xil payt planlashtirganingizdan ham udachniroq bo'lib chiqadi. Instagramimga kiringlar, istoriyalarga qo'yib turaman. 5 soat bo'laman Washingtonda, shunaqa bilet ekan, tuda obratni. Mana bugunning o'zida ketaman, bugunning o'zida qaytaman. U ham mayli, qizlar hozir gruzinskiy restoranda borvaman, borsam joy bo'lmasa. Hatto bugun budniy den-ku. Vixadnoy emas, vixadnoyda restoranlarga kirib bo'lmaydi, odam tiqilib ketadi. Endi nima bo'lsa bo'ldi. Joy bo'lsa bor, bo'lmasam prosta birorta boshqa restoranga kirib aylanib kelaman. To'g'rimi? Nima yo'qotaman? Tim bo'lsa men Google'dan ko'rdim, u yerda bitta emas, bir nechta gruzinskiy restoranlar bor ekan. O'shaning uchun bittasida bo'lsa, ikkinchida joy bo'ladi. Gruzinskiy bo'lmasa, tak как bu poytaxt, Amerikaning poytaxti Washington DC, gruzinskiydan tashqari boshqa joylar ham ko'p bo'ladi. Dugonam Natashka, короче. Qaytayotganingda aeroportdan o'zim olib ketaman seni. Bugun kechqurun eri bilan svidaniyaga boradi. Как раз svidaniyamiz soat kechasi 11-12 larda tugaydi, seni olib ketamiz svidaniyadan chiqib deydi. Sochimni o'zimcha Dysonda jingalak qilganman. Aeroportda har xil uni TikToklar bo'ladi-yu, har doim shu TikToklardan olgim keladi uni. Biletlar bilan, bir balolar bilan transitionlar qilishadi-ku, ko'rganmisizlar? Har safar biror anaqangi aeroportda olaman deyman-da esimdan chiqib qoladi. Bu safar biror anaqa trend olmoqchiman. Nimasi zo'r, mana shu Amerikaning ichida uchish, bitta prava bilan pasport kerak emas, pravani o'zi bilan uchib ketaverasizlar. Kiprini kecha asabim qo'zg'ab, lichich qildim-ku, kiprilarimni azgina. Hech narsa yopishtirmay yurdim, hech narsa surmay yurdim-da, o'rganib qolmanda, kecha kipri ulagan edim, voy qizlar, kechasi turib olib tashamman borib. Zo'r bo'ldi, rangalabi. Kipri qilmayman. Uzib tashladim kechasi, o'shaning uchun sal rang qo'shamiz bu ko'z o'lgurga. Shuncha tenim bor, vashir. Yuvilmagan kistichka shunaqa ahvol bo'ladi. Shuncha tenim bor, aytayotgan gapim esimga chiqdi. Shuncha tenim bor, surmayman. Chunki yozda qizlar umuman makiyaj qilgilar kelmaydi, hamma narsa lishniy. Даже azgina bunda choch tushib tursa ham уже asabimga tegib ketadi. А бу тень, подводка, ular yo'da tursin вообще. Mana shu tarafim juda o'xshamayapti bugun. O'zi juda ham ko'p sayohat anaqa planlashtirib qo'yganman yozga. Iyulning oxirida, oy, yo'q, avgustning oxirida Kaliforniyaga ketyapman-da 3 kunga. Kaliforniyadan kelib 1 kundan keyin Hilton Head oroliga ketyapman. 3 kunga u yerga. Xullas u yerdan bu yerga sakrayman. Mamma avgustni boshida, iyul oxir avgustni boshida anaqalarga o'zimni shtatimdagi anaqalarga bormoqchiman. Vodopad, sharsharalar ko'rib kelmoqchiman. Planlar ko'p qizlar. Planlar ko'p-ku. Ishlash kerak, o'qish kerak. Men tayyorman qizlar. Bitta ryukzachok bilan uchishmaysan.